Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda O'zbekistonda karantin qoidalarini buzganlik holatlari 76 mingdan oshib ketdi. Nukusda 6 yashar qizaloq kasallikdan tuzaldi. Jizzax va Bulung'urda karantin vaqtida tug'ilgan kunini nishonlaganlarga jinoiy javobgarlik belgilandi. Tojikistonda pandemiyadan o'lgan 4-bemorning qaragan shifokorlari karantinga olindi. Mamlakatda shu paytgacha rasman kasallik aniqlanmagan. O'zbekistonda kuchaytirilgan karantin tartibi 10-maygacha uzaytirildi. Xalq ta'limi vazirligi yakunlovchi imtihonlarni o'tkazish yoki o'tkazmaslikni muzokara qildi. May-apreldan og'irroq keladimi? Inqiroz boshlandimi? So'z Qo'chqarovga. Endi esa batafsil. O'zbekistonda kuchaytirilgan karantin tartibi 10-maygacha uzaytirildi. O'zbekiston Respublikasida kasallikning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan O'zbekistonda kuchaytirilgan karantin tartibini joriy yilning 10-mayiga qadar uzaytirildi. Qayd etilishicha, respublika hududida kasallikka qarshi kompleks chora-tadbirlar va eng asosiysi mas'uliyatni chuqur his qilgan aholi tomonidan o'zini yakkalash hayot tarziga o'tganligi va ijtimoiy masofalanish tamoyiliga amal qilish aniq samara bermoqda. Amalga oshirilayotgan karantin tadbirlarining natijadorligini saqlab qolishini ta'minlash maqsadida Respublika maxsus komissiyasining 2020 yil 20-aprelgacha kiritilgan cheklov tartibini karantin hamda kasallik infeksiyasini tarqalishiga qarshi kiritilgan kuchaytirilgan tartib 2020 yilning 10-mayiga qadar uzaytirilganini ma'lum qilamiz. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda kasallik xavfi sabab 24-mart soat tungi 24:00 dan kasallik infeksiyasi tarqalishiga qarshi kuchaytirilgan tartib joriy etilgan edi. O'zbekistonda karantin qoidalariga amal qilmaganlar soni 76 mingdan oshdi. O'zbekistonda karantin tadbirlari e'lon qilingan vaqtidan bugungi kunga qadar karantin qoidalariga amal qilmaslik bilan bog'liq jami 76159 ta holat aniqlandi deb xabar bermoqda Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati. Vazirlik xabarida aytilishicha, karantin qoidalari va sanitariya cheklovlariga rioya qilish yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilishiga qaramasdan hamon qoidabuzarliklar holatlari kuzatilmoqda. Karantin qoidalarini buzganlar orasida tibbiy niqobsiz ko'chada yurganlar, ruxsatnomasiz transport vositalarida harakatlanganlar, shuningdek, bemaqsad velosipedda yurganlar bor. Ularning respublika bo'yicha aniqlanganlar soni quyidagicha: Toshkent shahrida 13635 ta holat, Farg'ona viloyatida 11893 ta, Toshkent viloyatida 11136 ta, Samarqand viloyatida 6730 ta, Sirdaryo viloyatida 5269 ta, Qashqadaryo viloyatida 4976 ta, Andijon viloyatida 4303 ta, Namangan viloyatida 4290 ta, Buxoro viloyatida 3115 ta, Qoraqalpog'iston Respublikasida 2775 ta, Xorazm viloyatida 2555 ta, Surxondaryo viloyatida 2416 ta, Jizzax viloyatida 2333 ta holat, Namangan viloyatida 733 ta holatni tashkil etmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda jamoat joylarida niqobsiz yurish taqiqlangan. Niqobsiz yurgan shaxslar jarimaga tortiladi. Shuningdek, Toshkent va Nukus shaharlari hamda viloyat markazlarida istisno holatlardan tashqari mototransport hamda velosipedda harakatlanish karantin davrida vaqtincha cheklangan. Ichki ishlar organlari yo'l-patrul xizmati xodimlari tomonidan karantin davrida avtotransport vositalarini maxsus ruxsatnomasiz boshqarganlik uchun transport vositasi jarima maydonchasiga joylashtirilishi yo'li bilan ushlab turilishi haqida xabarlar berilgan edi. Tojikistonda pnevmoniyadan o'lgan 4-bemorning shifokorlari karantinga olindi. Mamlakatda hali ham kasallik rasman qayd etilmagan. 16-aprel kuni Tojikistonning Sug'd viloyati Spitamen tumani markaziy shifoxonasida 68 yoshli erkak pnevmoniya oqibatida vafot etdi deb xabar beradi Asiya Plus. Jabbor Rasulov tumani fuqarosi Mo'minjon Mirbaratov 8 kun oldin shifokorga murojaat qilgan. Unga ambulator davolash buyurilgan. Shundan so'ng sog' bemorning ahvoli og'irlashgani sabab u Xo'jaandagi shifoxonaga yo'l olgan. U yerda Mirbaratovga bronxa pnevmoniya tashxisi qo'yilgan va yana u ambulator davolash buyurilgan. Oradan 2 kun o'tgach bemorning ahvoli yanada og'irlashib, tez yordam bilan Spitamen tumanidagi shifoxonaga olib kelingan. U zudlik bilan
reanimatsiyaga joylashtirilgan, ammo shifokorlar sa'y-harakatiga qaramay bronxlar va yurak faoliyatining yetishmovchiligi oqibatida vafot etgan. Mirbaratov bilan aloqada bo'lgan 8 nafar shifokor karantinga joylashtirilgan. So'nggi vaqtda Tojikiston ommaviy axborot vositalari o'pka va yurak kasalliklari, xususan pnevmoniya, sil va yurak qon tomirlari kasalliklari tufayli bir qator o'limlar qayd etilganini ma'lum qildi. Ayrim holatlarda bemorlar vafot etgach, uning yaqinlari va shifokorlar karantinga joylashtirilgan. Marhumlardan biri tibbiyot xodimlari tomonidan noma'lum joyda dafn etilgan. Tojikiston Sog'liqni saqlash va ijtimoiy himoya vazirligi esa hamon mamlakatda kasallik infeksiyasi bilan kasallanish bo'yicha birorta ham holat qayd etilmaganini ma'lum qilmoqda. Avvalroq Tojikistonda karantinda bo'lgan 3 kishi vafot etgani haqida xabarlar berilgandi. Eslatib o'tamiz, Markaziy Osiyo davlatlari orasida hozirga qadar Tojikiston va Turkmanistonda kasallik bilan kasallanish bo'yicha birorta ham holat rasman qayd qilinmagan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Qirg'izistonda 506 ta, Qozog'istonda 1591 ta, O'zbekistonda esa 1450 kishida kasallik aniqlangan. Xalq ta'limi vazirligi yakuniy davlat imtihonlarini o'tkazish yoki uni bekor qilish masalasini muhokama qilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda fuqarolar tomonidan umumta'lim muassasalarining 5-11 sinf o'quvchilari uchun bosqichli nazorat va yakuniy davlat imtihonlarini o'tkazish yoki bekor qilish bo'yicha savollar berilmoqda. Xalq ta'limi vazirligi matbuot xizmatining xabar berishicha, tegishli davlat tashkilotlari bilan birgalikda 5-11 sinf o'quvchilari uchun bosqichli nazorat va yakuniy davlat imtihonlarini o'tkazish yo'llari yoki bekor qilinish masalasi muhokama qilinmoqda. Ishlab chiqilgan takliflar maxsus hukumat komissiyasi muhokamasiga taqdim etiladi. Vazirlik maxsus hukumat komissiyasining bu masaladagi qarorini o'z kanallari orqali ma'lum qilishni bildirgan va o'quvchilarni onlayn maktab kanallariga namoyish etilayotgan televizion darslar orqali bilim olishda davom ettirishga chaqirgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda kasallik aniqlanganidan keyin barcha ta'lim muassasalari yopilgan. Maktab o'quvchilari ushbu bir qator telekanallarda video darslar efirga uzatmoqda. Karantinning qachon tugashi esa noma'lum. U Respublika maxsus komissiyasi qaroriga ko'ra amalga oshiriladi. Bosh vazir o'rinbosari Jamshid Qo'chqarov O'zbekistonda karantin bilan bog'liq cheklov choralari may oyida ham davom etishi ehtimoli ancha kattaligini aytgandi. Nukusda 6 yashar qizaloq kasallikdan sog'aydi. O'zbekiston bo'yicha tuzalganlar soni 171 nafarga yetdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Andijon va Namangan viloyatlarida bir nafardan jami 3 nafar kasallik infeksiyasiga chalingan bemorlar butunlay sog'aydi. Bu haqda 18-aprel kuni Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lum qildi. Nukus shahrida 6 yashar qizaloq, Andijon shahrida 33 yoshli erkak, Namangan shahrida 46 yoshli ayol sog'aygan. Ularning bari kasallikka chalinganlar bilan muloqotda bo'lib, kasallikni yuqtirib olgan edi. Hozirga qadar O'zbekiston bo'ylab kasallik infeksiyasidan butkul sog'ayganlar 171 nafarga yetdi, deya qayd etib o'tgan vazirlik. Avvalroq 18-aprel kuni Buxoro, Xorazm va Farg'ona viloyatlarida jami 12 kishi sog'aygani haqida xabarlar berilgan edi. Eslatib o'tamiz, 18-aprel soat 10:00 holatiga ko'ra O'zbekiston bo'yicha kasallik infeksiyasini yuqtirib olish bilan bog'liq 1450 ta holat aniqlangan. O'tgan vaqt davomida kasallikka chalingan 4 bemor vafot etgan. Bundan tashqari, so'nggi ma'lumotlarga ko'ra xorijdagi 73 nafar vatandoshimizda ham kasallik aniqlangan. Ularning kamida 4 nafari vafot etgan. Vafot etganlarning 3 nafari AQShda, 1 nafari esa Rossiyada bo'lib turgan edi. Jizzax va Bulung'urda karantin vaqtida tug'ilgan kunini tanishlari bilan nishonlagan shaxslar jazolandi. Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, O'zbekistonda karantin qoidalari va sanitariya cheklovlariga rioya qilish yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilishiga qaramay, hali ham bunga amal qilmayotganlar aniqlanmoqda. Xususan, 17-aprel kuni Samarqand viloyatining Bulung'ur tumanida yashovchi 32 yoshli AA karantin qoidalariga amal qilmasdan tug'ilgan kuni tadbirini tashkil etib, uyga 11 nafar fuqaroni yig'ib o'tirganligi aniqlangan. Shuningdek, Jizzax shahar Sharof Rashidov ko'chasida yashovchi 30 yoshli ayol G'ni karantin qoidalarini buzib, uyda tug'ilgan kunini nishonlash uchun 4 nafar tanishi bilan yig'in o'tkazayotgani aniqlangan. Har ikki qoidabuzar ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 54-moddasi epidemiyalarga qarshi kurash qoidasini buzishga asosan javobgarlikka tortilgan. Avvalroq Buxoroda karantin paytida yashirin faoliyat ko'rsatgan chilimxona borligi aniqlangandi. Jizzaxdagi karaoke barda karantinga qaramay mijozlar qabul qilingani, Navoiyda karantin vaqtida o'z uyini diskotekaga aylantirgan yoshlar jarimaga tortilgani haqida xabarlar berilgan edi. Qashqadaryoda esa shifokorlar oilasi karantin qoidalariga zid ravishda to'y o'tkazgan.
May-apreldan og'irroq keladimi? Inqiroz boshlandimi? So'z Qo'chqarovga. Kasallik pandemiyasi ortidan kelayotgan inqiroz 2008-yilgi moliyaviy inqirozdan ham kuchliroq bo'lishi mumkin. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri o'rinbosari, Iqtisodiyot, taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vaziri Jamshid Qo'chqarov Hoshimov iqtisodiyoti loyihasiga bergan intervyusida aytib o'tdi. O'zbekiston iqtisodiyoti ham dunyo iqtisodiyotidan ajralib qolgan. Avtonomiya holatidagi iqtisodiyot emas. Bizning tashqi savdo aylanmasi bo'yicha ko'rsatkichlarimiz yalpi ichki mahsulotlar katta raqamlarni tashkil etadi. Shu sababli biz kasallik ta'sirini milliy iqtisodiyotimizda sezmay ilojimiz yo'q. 2019-yil tashqi savdo aylanmasi 42,2 milliard dollar. 2019-yil yalpi ichki mahsulot 58,3 milliard dollar. Kasallik pandemiyasi iqtisodiyotimizga mart oyining o'rtalaridan boshlab ta'sirini ko'rsata boshladi. Bu kasallik Xitoyda boshlanganidan so'ng o'zi qo'shilgan qiymat zanjiri degan nazariya bor. Bizning biznes vakillarimiz kerak bo'lgan Xitoyda ishlab chiqarilgan asbob-uskunalar karantin tufayli olib kelmadi. Lekin mart oyida faqat ma'lum doiradagina sezildi. Hozirgi vaziyat hech qaysi davrga o'xshamagan inqiroz deyish mumkin. Avvaliga moliyaviy inqiroz, talab inqirozi yoki bank inqiroziga guvoh bo'lamiz. Hozirgi vaziyatda talab ham taklif ham qiyin holatda, chunki hozir bor narsani ham sotib ola olmaymiz. Bu 2008-yil moliyaviy inqirozga ham 1997-yildagi qarz inqiroziga ham o'xshamaydi. Bu inqirozlar bugungi inqiroz oldida cheklangan va kichkina inqiroz bo'lib ko'rinmoqda, deydi Qo'chqarov. Iqtisodiyot, taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vaziri karantin sabab zarar ko'rayotgan ayrim sohalar haqida gapirdi. Mart oyidan karantin bilan bog'liq choralar qo'llanila boshladi. Albatta, bu iqtisodiyotga o'zini ta'sirini ko'rsata boshladi. Endi yalpi ichki mahsulotning birinchi choragi bo'yicha ko'rsatkichlarimiz hozircha bizda yo'q, lekin bizning kutayotgan ko'rsatkichimiz 4,5% o'sish atrofida. Endi bu o'tgan yil noyabr yoki dekabr oylaridagi rejalarimizdan pastroq albatta. Ming afsuski, biz ikkinchi chorakda kutayotgan raqamlarimiz bundan og'irroq. Bizning fikrimizcha ikkinchi chorak eng murakkabli bo'ladi. Chunki aprel oyi karantin juda qat'iylashgan paytga to'g'ri kelmoqda. May oyi haqida biror narsa deyish qiyin. Misol uchun, aprel oyida yoqilg'i quyish va metan gaz quyish shoxobchalarida realizatsiya qilish 2 barobarga tushib ketgan. Umumiy ovqatlanish joylari, restoranlar, sartaroshxonalar yoki kiyim-kechak sotish joylarining ishlamasligi bizning iqtisodiyotga qattiq ta'sirini ko'rsatadi. Chunki bizda yalpi ichki mahsulotning 1/3 qismini xizmat ko'rsatish sohasiga to'g'ri keladi. Sanoatning 6,5% ga o'sishini kutayotgan edik. Endi bu qanday ko'rsatkichlarga ega bo'ladi? Bu karantin va pandemiyaning qancha cho'zilishiga bog'liq, deydi bosh vazir o'rinbosari. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz hozircha shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang.